Bugungi kunda mamlakatimizda boshqa sohalar singari ichki ishlar tizimida ham bir qator yangiliklar va o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Hozirda xodimlar fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlari, jismoniy va yuridik shaxslarning mulklari, konstitutsiyaviy tizimni himoya qilish, qonun ustuvorligi, shaxs jamiyat va davlat xavfsizligini ta'minlash, shuningdek, huquqbuzarlikning oldini olish va profilaktikasi bo'yicha vazifalarni amalga oshirib kelishmoqda. Tizimdagi bo'sh lavozimlarni jamlash va kadrlar zaxirasini birinchi navbatda o'z kasbiy fazilatlari, axloqiy ko'rinishi, xulq-atvori va madaniyati darajasi bilan namuna bo'lgan istiqbolli boshqaruv tarkibini shakllantirish maqsadida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, kadrlar boshqarmasi binosida patrul post xizmati yo'nalishidagi safdorlik lavozimlariga nomzodlarni qabul qilish maqsadida yakka tartibda yakuniy suhbat bo'lib o'tdi. Suhbatlar bugungi kun talablaridan kelib chiqib, to'liq xavfsizlikka va gigiyena qoidalariga rioya etilgan holda tashkil etildi. Shaffoflik va xolislik talablari asosida tashkil etilgan yakuniy sinovlarda komissiya a'zolarining qo'ygan ballari asosida 40 nafar nomzodlardan eng yuqori ball to'plagan 20 nafari tanlab olindi. Bundan tashqari, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kasbiy tayyorgarlik fakultetiga o'qishga qabul qilinayotgan nomzodlardan ham o'q otish mashg'ulotlari bo'yicha sinovlar qabul qilindi. Tegishli yo'riqnoma va ko'rsatmalardan so'ng o'q otish mashg'ulotlariga kirishildi. Ichki ishlar tizimini texnik bazasi yangilangani sari sohaga bilimli, amaliy ko'nikmalarga ega bo'lgan kadrlarni jamlash asosiy vazifalardan etib belgilangan. Kadrlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilib kelinayotgan bu kabi sinov imtihonlari yuqorida aytib o'tilgan talablarga mos keladigan nomzodlarni saralab olishdan iborat.